Hiç gezene hürmet kımayım. Salam aleyküm. Ve aleyküm assalam. Sardor boy diyenler şu böyle mi? Ya ya boyumuz biz adi insanımız okey. Tinç misiniz? Şimdi gel 10 minte adam efirin götürüz var. Ne mene kalıp yatırsam bilmiyorum ben belki. Oramın havası Sardor çıkıp. Aş ne kadardan bakırıp. Kızlarını oynat verse tamam. Oturup derseler koruyor. Aka odamlar bechoralar hayot tashvish qiynab qo'yapti insonlarni. Hayotimiz og'irlashib ketdi. Siz aralashtiraydi siyosatga, poraxo'rlarga. Men hali ham yo, ora-ora aralashtiraman. Elektr energiya, gaz, svet, suv masalalari. Ya shu nima bo'ldi? 2-2 davlat. Nima bo'ldi aka? Oliy majlisda hozir karochi anaqa bir yangi qonun, yangi anaqa chiqarishmoqchi. Oiladagi bitta oilaga umumiy qilib ko'proq limit berish harakati bo'ladi. Endi bitta sizga savol beraman, aka. Aha. Bizda mana shu qishlog'imizda, endi men qishloqda turaman, oddiy kichkina qishloqchada turaman. Bir DRX degan bir katta elektr energiya chiqarib beradigan ta'minot, bir katta 300 metrli vichkasi bor joy bizda bor-da, aka. Bizda Qashqadaryoda. Men o'shanda ishlaydigan bir aka-xonim bor, o'zimda aka-xonim ham desam bo'lar, o'zi pochcham qolam deydi. O'shandan so'rayman. O'sha kuni ham so'radim. Pochcha, ha, mashinadan chiqayotgan tok O'zbekistonimizga yetmaydimi desam, Sardor dedi, mana shu yerga chiqayotgan tok dedi, 5ta O'zbekistonni ta'minlashga mana shuni o'zini tok yetardi. Ular o'sha toklar qani hozir? Yo, menga qara. Sizlarda chiqadigan tok 5ta O'zbekistonga yetmaydi. Nimagaligini aytaman, u atomli elektrostansiya emas. Atom elektrostansiya bo'lsagina yetkazib bera olishi mumkin. Atom elektrostansiya bo'lganda yetkazib berardi. Endi qara, elektr energiyasi shunaqa bir dalbayobskiy narsa bo'lib qolganki, Afg'onistonga tok berishimiz kerak. Tok bermasa afg'onlar to'polon qiladi. To'g'ri, lekin uni ham eshitganman. Ha, afg'onga tok beramiz, Turkmanistondan, o'tdan o'zimizga tok kiradi. Endi qara, aylanadi. Endi hozir elektr energiyani O'zbekistonga ko'paytirish uchun mini atomli elektrostansiya qurishmoqchi Putin bilan. Ya'ni mana shu tok bilan ta'minlash uchun. Endi qara, tok yetib bormayapti degan narsa yo'q, tok bor, tok qimmat prosta. Tushundim. Limit qo'yib qo'ydimi? 200 kilovat limit qo'yib qo'ydi. Odamlar konditsioner yoqmayapti. Ha, svetni o'chir degan narsa bo'lyapti. O'shani hozir tepada limitni ko'paytirish bo'yicha, oilaga qarab limit berish bo'yicha ish qilishyapti. Bor yo'q shu. Endi gazga keladigan bo'lsak, gaz mana qishloqlarimizda boshqa joylarda gazimiz yo'q, nimaga? 2025-yilgacha Rossiya bilan shartnoma bo'lgan O'zbekistonda 2015-yil, 2025-yilgacha shartnoma qilingan. Shu uchun gaz yo'q ko'p joyda. 25 shartnoma tugasa qaytadi. Endi mana shu tepada turgan, endi siz tanishsiz insonlar bilan salom alaykiz ham bo'lishi mumkin. Sizda hamma joyda tanishingiz bor-da. Biz qishloq joyda turamiz, aka. Bizda umuman 15 yildan beri gaz degan narsani o'zi yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, mana shu limit bo'lmagan taqdirda ham qishda mana o'zim shaxsan tappi bilan qishdan chiqaman. Mana shu uylarimiz muzlab qolmasligi uchun bizda o'ta qish sovuq bo'ladi, bilasizmi? Toshkentda ham bilaman. Qishda sovuq bo'ladi, lekin 200 kilovat element bo'lsa-da qishda biz svetdan foydalanishimiz kerak-ku, mana misol tokka yo bo'lmasa pechga qo'shamiz, narsa qilamiz. Qanday foydalanamiz oylik 2 million, aka? Oylik 2 million. Qanday qilib biz 2 million oylikdan orttirib tokka 1 million so'm pul tayla olamiz? Qornimiz och qoladi. Aniq-ku, bu narsani men yillar davomida javrab kelaman. 2 million pul hech narsaga yetmaydi. Aka, yozga chidaymiz. Yozda issig'iga o'tayam bo'lsa ham biz chidaymiz, lekin qishda sovug'iga qanday chidaymiz, aka? Yosh chaqaloqlar bor, yosh go'daklar bor, o'lib qolamizmi muzda endi? O'sha narsani bilsang, ko'rsang, men yillar davomida gapiraman, aytaman. 21-asrda biznikilar hali tappi yoqib yurishi bu sharmandagarchilik. Boshqa narsa emas. Endi 2025-yili shartnoma tugagandan keyin respublikamizni gazlashtirilmagan hududlarni gazlashtirish masalasi o'rtaga qo'yiladi degan gapni yolg'on bo'lmasa 2021-yil yetishgan.
Şunda edip eşitken. Şimdi 25. yılı biz kütmezden ilacımız yok. Demek ki yerden çıkartken gazı ucu egesi var. Poydası yok. Şimdi karar. Yapırlı oldu, yerli oldu, kurulu oldu. Ben yine de bitti narsa eteyim mi? Bu boşundan ot kızmagan, uçuna kadar şaraitte yaşayıp kurmagan aslında deputatlarımız ayıp dördü bu narsaya. Konun çıkarılı otken de, konun çıkarılı otken de. Halkı manfaatı uçun çıkarılı.